Hatto ki bir dona bark Allohning iznisiz yerga tushmaydi. Bilasizmi, men bunga ishonaman. Hatto ki otamning o'limi ham Allohning izni bilan bo'ldi deb o'ylayman. Va bu hamma vaziyatda menga o'zimni tiklab olish uchun meni dinim menga yotda yordam beryapti. Meni o'zimni topishim uchun. Hattoki bu yerga ham men navigator bilan keldim. Hayotdagi navigatorim esa meni bu islom dini. Shuning uchun menga Alloh bergani kabi Alloh mendan shu bergan narsasini tortib olishi ham mumkin. Bu ish misol uchun otam bilan bo'ldi. Buning hammasi Allohning izni bilan bo'lgan. Shuning uchun menga dinim menga bu vaziyatni yengish uchun juda ham katta yordam beryapti. Qachon siz mag'lubiyatingizni o'ylagansiz? Mag'lubiyat. Ha, bu albatta bo'lishi mumkin. Chunki Mike Tyson, Muhammad Ali, Fyodor bularni hammasi yutkazgan. Lekin bu jangchilar umrbod yodimizda qoladi. Balki men ham qachondir yutqazarman, lekin men bu narsa haqida o'ylashni boshlaganimda men uchun bu katta motivatsiya bo'ladi. Ba'zi payt aytaman, yo'q, qanday men yutqazishim mumkin? Qanday ular meni kurashda yoki stoykada uradi? Lekin men stoykada ham hali hech kimga yutqazmadim. Shuning uchun men yo'q deyman. Agar men yaxshi mashg'ulot qilsam, doim och borida kutsam, men yutkazmayman hech qachon men o'ylashim bo'yicha. The ego's not stronger than that? 25. Oh, 25, that's it. Only 25. Oh, jeez. Okay,